Alloh subhanahu va taolo Tavba surasining 111 oyatida marhamat qiladi. Alloh mu'minlarning mollari va jonlarini ularga beriladigan jannat evaziga sotib olgandir. Qanday foydali bir savdo. Qanday bebaho bir tijorat. Mavzusi ashrafi mahluqot qilib yaratilgan inson. Eng go'zal shaklda yaratilgan, yaratuvchining o'zi ruhidan ato qilgani, sifatlaridan lutf qilgani inson. Qadri eng baland borliq. Allohga va oxirat kuniga ishonishi bilan qadri yanada ortgan borliq. Iymon egasi inson, mu'min inson, musulmon. Rabbim joni va peshoni teri bilan topgan halol moli evaziga buyuk bir ne'mat ato etadi ularga. Jannat ne'mati. O'lim qayta kelmaydigan hayot. Son sanoqsiz ne'matlar, cheksiz baxtiyorlik diyori. Jannat, jannat. Devorlari oltin g'ishtlardan bunyod etilgan. Oralari kumushdan bezatilgan. Mushk anbar taraladigan. Shag'allari dur. Toshlari yoqut. Tuprog'i za'faron mislsiz bir yurt. Dunyo o'lchovlari ila anglatmoqning imkoni bo'lmagan makon. Jannat inshosi oltin ma'danidan, ichidagilar sof oltindan ishlangan. Kumushdan bunyod etilganlar ham bor, ko'zni qamashtiruvchi kumushdan. Yuzlarcha darajasi bor jannatning. Bir-biridan ko'rkam, bir-biridan a'lo. Bu ne'matlarga kimlar loyiq ko'rildi? Bu yerdan ichkariga kimlar kiradi? Allohning elchilari. Insoniyatga Allohga eltuvchi yo'lni ko'rsatgan murshidlar. Hazrati Odamdan Hazrati Muhammad sallallohu alayhi va sallamga qadar barcha payg'ambarlar. Jannat eshigining oldida to'planib kutmoqdalar. Hisobdan keyin keladigan ummatlarni kutmoqdalar. Mana guruh-guruh bo'lib kelayotgan insonlar, cheksiz bir hayajon va cheksiz bir sevinch. So'nggi payg'ambar Xotamul Anbiyo Hazrati Muhammad sallallohu alayhi va sallam eshikni ochasizlarmi deydilar. Farishtalarga jannat darvozabonlariga murojaat qilmoqdalar. Bu ovozni eshitib, ichkaridan javob bo'ladi. Kimligingizni aytsangiz. Muhammad. Men Muhammadman. Bu ovoz va ism malaklarga hayajon beradi. Senga mushtoq edik, ey so'nggi nabiy. Ilohiy amr shunday bo'lganda. Marhamat, kir abadiy hayot diyoriga, jannat darvozasidan ichkariga. Eshiklar ochiladi. Jannatga kirgan ilk inson u bo'ladi. Uning ortidan birinchi bo'lib kiradiganlar uning ummati, uni tasdiq etuvchi ummat, mu'minlar jamoasi. Yuzlari to'lin oy kabi parloq. Robbisiga qarshi chiqishdan saqlanganlar ular, haqiqiy musulmonlar. Darvozabonlar ularga jannat eshiklarini oxiriga qadar ochadilar. Darvozasi juda keng jannat, yer u ko'k orasi qadar keng.
baribir ichkariga kirmoq uchun siqishadilar, turtinib surtinadilar, hayajondan ter to'kadilar. Malakut olami ularga tabassum bilan peshvoz chiqadi. Salom sizga. Xush keldingiz. Qadamlaringizga hasanot, pok va top-toza holdasiz. Qani ichkariga, abadiy qolish uchun kiringiz deydilar. Va navbat manavbat jannatga boshlaydilar. Hayajon to'la bir kirish. Ajabo qaysi eshikdan kiriladi? Muttaqiylar kiradigan jihod eshigidanmi? Ro'zadorlar kiradigan rayyon eshigidanmi? Namoz o'qiganlarning eshigidanmi? Yoxud sadaqa berganlarning eshigidanmi? Robbim menga qaysinisini loyiq ko'rdi ekan, do'stlar bashorat qilgan jannat, malaklar xabarini keltirgan diyor, haqiqiy ne'matlar yurdi. Bu yerda insonlar farishtaga aylanadilar go'yo. Malaklar bilan yonma-yon eshiklardan kiradilar. Bayram nashidasi bilan kutib olinadilar. Quvonch va samimiyat bilan. Bu eshiklardan kirganlarning yonlarida otalari, onalari, umr yo'ldoshlari, bolalari ham bor. Nahot bunday savdo manfaatli bo'lmasa. O'limdan boshlanib, o'limsizlashgan hayot. Foydasi jannat bo'lgan muqaddas tijorat. Faqat u yerga kirgan har inson sarosimada. Xuddi bu ne'matlar qo'ldan ketilgandek. Yahud yana bir bor o'lmoq andishasi vujudlarini qamragandek. Birinchi ajalimizdan keyin qayta o'lmasligimiz, yana azobga duchor bo'lmasligimiz kerakmasmidi deb so'raydilar bir-birlaridan. Faryod urib o'tinadilar go'yo. Shubhasiz, bu buyuk ozodlik. Buyuk ozodlik, harakat qilganlar shunday buyuk ozodlik uchun kurashsin deya ilohiy qoidani bir-birlariga eslatadilar. Jannat ahliga ilk mukofot va eng buyuk mukofot Rabbimning visoli. Allohu akbar. Mana Rabbim. Buyuk Rabbim. Allohim xuddi bulutsiz kunda quyoshni ko'rgandek ko'ryapti. Allohim, sening vasling, sening jamolingni ko'rmoq eng katta baxt, eng sharafli mukofot, jannat ne'matlarining eng ulug'i, bitmas tuganmas zavq. Ya Rabbi, bunga qanday chidash mumkin? Bir vujud bu go'zallikni, bu salobatni, bu jamolni qanday ko'tarishi mumkin? Bilmadik. Jannatda o'lim bo'lsaydi, hayajondan hech kim tirik qolmasdi. Uni ko'rmoqila, jannat tasavvuriga sig'maydigan darajada keng, ko'zlar bilan ko'rilmaydigan darajada cheksiz chegarasiz. Nihoyasiz yer u osmon qadar buyuk. Bir dona emas jannat, turli tuman, son sanoqsiz Alloh yo'lida jiddu jahd qilganlar kiruvchi adn jannati. Omonatlariga va va'dalariga sadoqatli bo'lgan sodiqlar hamda namozlarini to'g'ri va muntazam ado qilganlar kiradigan jannatul firdaus. Rasul akram merojda ko'rgan Sidratul Muntahaning yonginasidagi ma'vo jannati va taqvo sohiblariga, namozini to'kis ado qilganlarga,
zakotini to'liq berganlarga, robbilarining azobidan qo'rqqanlarga, muhtojga qo'l cho'zib, faqirni to'ydirganlarga, yolg'on gapirmaganlarga, aroq ichmaganlarga, sudhurlik qilmaganlarga, zinodan, haromdan saqlanganlarga, or-nomuslarini asraganlarga, birovning haqqini yemaganlarga, xayrli ishlar qilganlarga, har kunini Allohga xush yoqadigan solih amallar ila bezaganlarga, guvohlikni to'g'ri berganlarga, robbilarining qahridan qo'rqqan va nafslarini yomon istaklardan uzoq tutganlarga, dunyodagi harakatlari bilan Allohni xushnud etganlarga. Xulosa shuki, Allohning amrlariga bo'ysungan va taqiqlaridan saqlanganlar uchun tayyorlangan adadsiz ne'matlarga to'la xilma-xil jannatlar. Bu yerga kirganlar o'z istaganlaridek yashaydilar. Quyoshdan jizg'anak bo'lmaydilar. Quyosh bo'lmagani kabi soyaga ham ehtiyoji yo'q. Zotan hamma yoq ular istaganidek salqin. Rohat, farog'at, huzur. Allohga eng yaqin bo'lgan na'im jannati. Allohning ixlosli qullariga ikrom qilinadigan jannat. U yerga kirgan avvalgi ummatlar ko'pchilik, yana ozroq keyingilar bor. Doru javohir bilan bezatilgan taxtlar ustidalar. Bir-birlariga qarab yonboshlab o'tirishibdi. Ular dunyoda savob uchun kurashganlar va shu bois baxtli hayotga yetishgan baxtiyor insonlar. Jannatun na'imda jannatga kiruvchi ilk guruhlardan biri ular, havas qilinadigan maqomning birinchisida ular. Zotan insonlar oxiratda uch guruhga bo'linadilar. Ikkisi jannati, biri esa do'zaxiy guruh. Jannatga kiruvchilar o'ngda, amal daftarlari o'ng tomondan berilgan mu'minlar. Jannatga dohil bo'lgan ikkinchi guruh esa yetakchilar, xayr kurashida doim oldinda bo'lgan yetakchilar. Shol jannatin urmoqlari akar Allah deyu deyu, shol jannatin urmoqlari akar Allah deyu deyu, chiqmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu, çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu, salınır Tuba dalları Kur'an okur hem dilleri, salınır Tuba dalları Kur'an okur hem dilleri, cennet bağının gülleri kokar Allah deyu deyu, cennet bağının gülleri kokar Allah deyu deyu.
şekerden tatlı sözleri, aydan aydındır yüzleri. Boysungenler özlere